Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Kanalimizga xush kelibsiz. Dasturlashni o'rganar ekanmiz, vaqt o'tishi bilan albatta object oriented programming, ya'ni obyektga yo'naltirilgan dasturlash tushunchasiga kelamiz. Ko'pchilik uchun bu bosqich biroz tushunarsiz va murakkabdek tuyuladi. Aslida unda emas. Keling bugun object oriented programming va unga tegishli tamoyillar haqida gaplashamiz. Object oriented dasturlashni tushunish uchun avval klassik dasturlashni ko'raylik. Gap shundaki, ilk kompyuterlar va dasturlar matematik muammolarni hal qilishga qaratilgan. Bunday dasturlar foydalanuvchidan biror ma'lumotlarni qabul qilib olgan va qat'iy ketma-ketlik, ya'ni tartibga amal qilgan holda turli arifmetik amallarni bajargan va dastur so'ngida foydalanuvchi kutgan natijani qaytargan. Shuning uchun ham bunday dasturlar chiziqli yoki tartibli dasturlar deb ataladi. Siz ham dasturlashga ilk qadam qo'yganingizda mana shunday chiziqli dasturlarni yozishni o'rganishdan boshlaysiz. Sizning dasturingiz bir nechta o'zgaruvchilar va funksiyalardan iborat bo'ladi. Bu o'zgaruvchilar va funksiyalar ma'lum ketma-ketlikda bir-biri bilan munosabatga kiradi va dastur yakunida siz kutgan natijani beradi. Dastur kattalashgani sari o'zgaruvchilar va funksiyalar soni oshib boradi. Ular o'rtasidagi aloqa ham chigallashib, kodingiz murakkab va tushunishga qiyin bo'lib ketadi. Dasturlash jarayonida bitta funksiyaga o'zgartirish kiritishingiz esa unga bog'liq boshqa funksiyalarning ishdan chiqishiga va dasturingiz xato natija berishiga olib kelishi mumkin. Keling, chiziqli dasturlashning afzalliklari va kamchiliklari haqida gaplashamiz. Afzalliklari: dasturlashni o'rganish uchun qulay, sodda va tushunarli kod. Dastur algoritmini kuzatish oson. Dastur xotirada kamroq joy egallaydi. Kamchiliklari: murakkab dasturlarni chiziqli usulda yozish qiyin yoki ilojsiz. Bir dastur uchun yozilgan koddan boshqa dasturda qayta foydalanish ham qiyin. Dastur ichidagi ma'lumotlar, o'zgaruvchilar barcha funksiyalar uchun ochiq. Zamonaviy dasturlar chiziqli emas. Vaqt o'tib, dasturlarga qo'yilgan talablar murakkablashib borgani sababli chiziqli dasturlash tamoyili zamon talabiga javob bermay qo'ydi. Va 1970-yillarda object oriented programming tamoyili olg'a surila boshladi. Object oriented dasturlashda o'zaro bog'liq bo'lgan o'zgaruvchilar va funksiyalar bitta konteynerga jamlanadi va bunday konteynerlar obyekt deb ataladi. Bir obyektga tegishli o'zgaruvchilar uning xususiyatlari, unga tegishli funksiyalar esa metodlari deb ataladi. Keling, misol tariqasida avtomobil degan obyektni ko'ramiz. Avtomobilning modeli, rangi va narxi uning xususiyatlari. Avtomobilga tegishli bo'lgan start, stop va tezlashish kabi amallar esa uning metodlari deyiladi. Agar real dasturdan misol keltiradigan bo'lsak, istalgan dastur ichidagi tugma bu obyekt. Uning shakli, rangi va matni esa uning xususiyatlari bo'ladi. Tugma ustida bajariladigan amallar tugmaning metodlari deyiladi. Misol uchun tugmani bosish, uzoq bosish yoki uning ustiga sichqonchani olib borish mumkin va hokazo. Object oriented dasturlar o'nlab, balki yuzlab obyektlardan iborat bo'ladi. Bunday dasturlar uchun dastur boshi yoki oxiri degan tushunchalar nisbiy bo'ladi. Object oriented dasturlar bajarilishda qat'iy ketma-ketlikka amal qilinmaydi. Foydalanuvchi istalgan obyektga murojaat qilishi, uning ustida turli amallar bajarishi mumkin. O'z navbatida bitta obyektga murojaat ortidan boshqa obyektlar ham faollashishi mumkin. Misol uchun, mobil ilovalarda obyektlar bu dastur ichidagi tugmalar, matnlar, rasmlar va boshqa elementlardir. Foydalanuvchi istalgan tugmani bosishi, istalgan matnni ajratib olishi va boshqa amallarni istalgan tartibda bajarish mumkin. Bunda bitta tugma, ya'ni obyektni bosish bilan boshqa obyekt, misol uchun rasm o'zgarishi mumkin. Zamonaviy kompyuter o'yinlari ham minglab obyektlardan iborat. Foydalanuvchi esa virtual o'yin olamida erkin harakat qilishi, istalgan tarafga yurishi, istalgan vaqtda turli obyektlar ustida turli amallar bajarishi mumkin. Object oriented programming haqida gaplashar ekanmiz, uning fundamental tushunchalari, klass va obyekt haqida gapirib o'tmaslikning iloji yo'q. Klass bu obyekt yaratish uchun shablon yoki qolipdir. Bitta klassdan biz istalgancha nusxa olishimiz va yangi obyektlar yaratishimiz mumkin. Demak, obyekt bu biror klassning xususiy ko'rinishi. Odatda klasslarning nomi o'zgarmas, undan yaratilgan obyektlar esa istalgancha nomlanishi mumkin. Avval aytganimizdek, dasturimiz yuzlab obyektlardan iborat bo'lishi mumkin.
klasslar esa bizga obyektlarni yaratishni yengillashtiradi. Bu xoh dastur interfeysidagi o'nlab turli xil tugmalar bo'lsin yoki kompyuter o'yinidagi qahramonlar bo'lsin. Har bir tugma yoki o'yin qahramoni va uning harakatlarini qayta-qayta yozmasdan bir marta yaratilgan klassdan nusxa olib, o'nlab, balki yuzlab obyektlarni yaratishimiz mumkin. Keling endi object-oriented dasturlashning tamoyillari bilan tanishamiz. Biz object-oriented dasturlash haqida gapira turib, ma'lum bir obyektga tegishli bo'lgan xususiyatlar va metodlarni bitta konteynerga joylaymiz dedik. Bu jarayon inkapsulyatsiya, ya'ni kapsulaga solish deb ataladi. Inkapsulyatsiya bizga klasslar yaratishga va keyinchalik bu klasslardan boshqa obyektlarni yaratishga yordam beradi. Abstraksiya yordamida biz kodimizning ichki tuzilishini yashiramiz. Ya'ni tashqaridan qaraganda obyektimiz ikkita parametr va ikkita metoddan iborat bo'lishi mumkin, lekin obyekt to'g'ri ishlashi uchun uning ichida o'nlab boshqa o'zgaruvchilar va funksiyalar yashirin bo'ladi. Klassdan foydalanishda esa uning ichki tuzilishini va qanday ishlashini bilish talab qilinmaydi. Bu o'z navbatida bizga ham boshqa dasturchilarga ham bu klassdan foydalanishda qulayliklar yaratadi. Keyingi tamoyil vorislik deb ataladi. Dasturlash jarayonida biz bir klassdan boshqa klasslar yaratishimiz mumkin. Misol uchun bizda transport klassi bor. Biz bu klassdan qo'shimcha avtomobil, avtobus, kema, poyezd kabi klasslarni yaratishimiz mumkin. Bunda bizning asl klassimiz ota yoki super klass deb ataladi. Undan yaratilgan klasslar esa voris klasslar deyiladi. Voris klasslar ota klassning bazi yoki barcha xususiyatlari va metodlariga ega bo'ladi. Voris klass super klassdan o'zlashtirilgan metodning nomini saqlagan holda uning ishlashini o'zgartirishiga esa polimorfizm deyiladi. Keling bir misol ko'ramiz. Biz kompyuter o'yini uchun qahramon yaratyapmiz. Bu qahramonimiz uchun biz qahramon degan klass yaratdik. Qahramon bir nechta xususiyatlarga va metodlarga ega. Jumladan attack, ya'ni hujum qilish metodi bor. Endi biz bu super klassdan boshqa voris klasslarni yaratamiz. Birinchi klassimiz bu qilichboz va bu qahramon hujum qilganda qilich bilan hujum qiladi. Ikkinchi qahramonimiz esa jangchi va u qurolsiz bo'lgani sababli qo'l va oyoqlari bilan hujum qiladi. Uchinchi qahramonimiz pistolet bilan, oxirgisi esa kamon va yoylar bilan qurollangan. To'rttala qahramonimiz ham super klassdan attack, ya'ni hujum metodini meros oldi. Lekin biz bu metodni har bir qahramon uchun turli ko'rinishda yozishimiz va talqin qilishimiz mumkin. Bu esa o'z navbatida bizni turli qahramonlar va turli hujum turlari uchun alohida-alohida metodlar yozishdan qutqaradi. Mana shular object-oriented dasturlashning asosiy tamoyillari ekan. Keling, video yakunida object-oriented dasturlashning afzalliklari va kamchiliklari haqida gaplashamiz. Afzalliklari: parallel dasturlash. Bir loyihaning turli qismlari bir vaqtda turli dasturchilar tomonidan yaratilishi mumkin. Vorislik tamoyili klasslardan qayta foydalanish imkonini beradi. Polimorfizm tamoyili klasslarni moslashuvchan qiladi. Klasslardan boshqa dastur va loyihalarda qayta-qayta foydalanishimiz mumkin. Kamchiliklari: dasturlashga yangi qadam qo'yganlar uchun biroz tushunarsiz. Har doim ham samarali emas. Misol uchun kichik yoki chiziqli dasturlarda ba'zi dasturimiz haddan tashqari murakkablashib ketishi mumkin. Object-oriented dasturlash bilan qisqacha tanishuvimiz shundan iborat. Agar video yoqqan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Agar dasturlash asoslarini mutlaqo bepul o'rganishni istasangiz, python.sariq.dev sahifamizga tashrif buyuring. Hamda Telegram va YouTube'dagi sariq dev kanalimizga obuna bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.